Mana shular, mana Real Madrid hamda Barselona. El Clasico. Ana Mbappe. Jamaliddin, o'zbekchasiga Qamariddin. Hakam o'zimiz anjanlik Makkanjo'ra. Omad aytib qo'y. Mo'sosiramasdan o'ynash. Ayaqqa tepish yo'q. A tepgandan keyin a a a deyishmagin menga. Mujikcha o'yin bo'lsin. Tur yo'qol. Mo taraf tutsa sen o'ynaysan, mo taraf tutsa sen o'ynaysan. Xullas qo'y yog'i. Iya. A o'zim boshlab beraman. Qanaqa ketdi? O'zi anjaliklar tepsa zaminga chiqib ketadi. E, Marsdan telefon qilishyapti. Ha, ha, bizni topimiz endi tepib yuboringlar. Bo'l, bo'ldi, ana tushyapti, tushyapti. Azizlar, o'yin boshlandi. Ana, maktab bolasini chalishdi. Yo, men koptok o'ynadim, bugun men koptok o'ynadim. Men VAR ko'raman, men VARga ishonaman. Ha, videoni qo'yib yuboringlar. Ya bu sensor emasmi? Ha, nagli penalti-yu. Penalti! Monopoyasda baba Bigon bilan zangil bo'l. Top qasdda Rafinia zarba gol! Yigit futbolchi bo'ladi. Ha, tuyoqqa chiqib qon qilding. Omma o'yin qichiq bo'ldi. Hamma charchagansanlar. Flavisda banishnisdan ichib olish. Mana senga qulpinayligi, mana senga mahitoligi, mana senga anorligi, mana senga yangi chiqqan dushes, ya'ni nokligi. Kechirasiz, Flavisning yangi chiqqan nokligini qayerdan topsam bo'ladi? E, любой magazindan topsang bo'ladi. Apto aptami kuydirib, nozlana nozlana. Ikkinchi taym boshlandi azizlar. To'p bilan Mbappe. Penalti a favore Real Madrid. Ana xolos, boshlovchi yo'q, menda shtraf qildi Kunde. To'p lopida Mbappe, zarba, gol! Ana, tuyoqchilar shousi bo'lyapti azizlar. O'yin 1-1 hisobida yakunlandi. Kelish endi bitta rasmga tushib qo'yaylik. Senlar futbol o'ynaysanlar, ana tashinchasi it mishiq bo'ladi. Men mahallani mazgisini qoqib kelay. Qanaqa Real? Stop. E, biring Barsa zo'r, biring Real zo'r deb urushasan. Sen Barsamisan? Yutdingmi? Davay uyingga Bigon bilan. Sen Realmisan? Realman. Yutkizdingmi? Davay uyingga bor. Sanlar bilan 11-da gaplashaman men. Barsani gaplashadigan gap qolmadi. Ana bolalar maktab tugagan nima uyiga hali ham bormayapti. Bitta qo'rqitib qo'y. Barsa! Ey, Inderjit, yaxshi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz charchamayapsiz? Nima bola telefon berib qo'yding? Endi bosh og'ritmasin deyman-da. Ha, boshda ortmasin, ha. Sen yoshligingda dadang hali guyut qutilarni tashlab o'yin o'ynaganmi? Ha, ha. Yelkalariga chiqarib, lalapo'la qilib, Ha, ha. bu ot-ot qilib o'ynaganmi? Ha, Bellariga o'ynagan, chiqarib. Ol telefonni qo'lida, mashlab qutulay qutulay deb telefon berib qo'yasanlar, ongini buzasanlar. Ol, o'yna billa. E, qo'yag'i. Ya mahallaga ekinlarga nima suv kelmayapti desam, bu dahanani bo'yida urush bo'lyapti ekanda. Hozir ambulatoriyaga admin qilaman. Nima bo'lyapti? Rais buva, mahallamizda 2-3 kundan beri suv yo'q. Mana odam suvni ochyapti. Bizni mahallaga ham suv borish kerak-ku, men vinam aytmasman-ku. E, men nima qilishim kerak? 4 gektarga qulpini ekkanman. Sug'orib bo'laman, keyin ochaman. O'zing tarafni yopasan, biz tarafni ochasan. E, rais buva qo'ying, men sizga qo'l ko'tara olmayman. Iltimos, chetga o'ting. Ochasan deyapman. Chetga o'ting, rais buva iltimos. Menga qo'l ko'tara olmaysan. Yo'q, teya olmayman sizga. Umuman teya Yo'q, olmaysan. teya olmayman. O'zingdan Chetga o'ting. Tyson, biz tarafni och.